Assalomu alaykum, VIP Texno va ish texnikasi kanali obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Xudo xolasa, sizlar yangilik ochishda VIP Texno hech qachon to'xtamaydi. Shu sababdan bizani VIP Texno magazinimizni tanlabgan mijozlarimiz uchun xudo xolasa bir emas, ikki mashina qo'yganmiz. Bir dana Damas, bir dana Captiva avtomobili mutlaqo tekinga bo'ladi, yurtdoshlar. Buni utish shartlari hech qanday sharti yo'q. Bizdan kelib turib bo'lgani бытовой texnikadan xarid ishlaysiz. Har bir texnikangizga xudo xolasa 4 tanadan biletingiz yozib qo'yiladi. Xudo xolasa bir bilet qo'lingizda ketadi, uchisini xudo xolasa lototronni ichine tashlab ketasiz. Bo'lgani 2 dana mashina emas, 50 dana texnikamiz ham xudo xolasa sentyabr oyida bir mashinamiz bilan 25 dana texnikamizni sentyabr oyida o'ynab o'tamiz, xudo xolasa, yurtdoshlar. Videoni boshidan mashina olaman, бытовой texnika olaman degan yurtdoshlarimizga xudo xolasa yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz. Layklarni bosib tursanglar, xudo xolasa magazinimizda bo'lib turgan aksiyalarimizdan bir qator sizlarga tushuntirib o'tamiz. Videoni boshidan endi adreslarimizdan bir qator tushuntirib o'tamiz. Bu yoq tarafdan keladigan bo'lsangiz, Urganch tarafdan kelasiz. 4 yil Jami masjidi keladi. Jami masjiddan o'tasiz. Bozor aldi sitafori bor. Sitafordan bir 200 metr o'tasiz. VIP Texno magazinimiz Bozor aldi filiali bo'ladi. Bu yoq tarafdan keladigan bo'lsangiz, Xazaris, To'proqqala, Sarimoy tarafdan, Bitonki tarafdan kelasiz. 4 yil Televichkidan o'tib kelasiz. Ulug'bog' sitafordan bir 200 250 metr yurganingizdan so'ng VIP Texno magazinimizni Bozor aldi filiali xudo xolasa shu yerda ko'rganlaringizdek Captiva avtomobili bilan Damas avtomobili sizlarni kutib turibdi, yurtdoshlar. Xudo xolasa aksiyalarimizdan xudo xolasa bir qator tushuntirib o'tamiz. Videoni boshidan yangilatganimizning layklarni bosib, kommentariyada omad so'zini yozib qoldiring. Xudo xolasa hamma shunday zo'r mashinalar utish nasib etsin, xudo xolasa. Alasa magazindan ichida bir qator aksiyalarimizni tushuntirib o'tamiz. Endi, yurtdoshlar, xudo xolasa magazinimizga ham kirib oldik. Yangiliklarni xudo xolasa videoni boshidan layklarni bosib, kommentariyada omad so'zini qoldirib qo'yinglar. Videoni boshidan sizlarga xudo xolasa yangiliklarni yaratib berishda men davom qilaman, xudo xolasa. Xudo xolasa kommentariya show qo'yib beramiz, yurtdoshlar. O'zlarimizni VIP Texno magazinimiz mijozlari va VIP Texno kanalimiz Instagram va YouTube kanallarimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, xudo xolasa, и shu videoni tagida kommentariya omad so'zini qoldirib qo'ying. Shu полуавтомат kirmashin sizniki bo'lishi mumkin, xudo xolasa. Buni ham shartlari bo'lgani kommentariyada o'z fikringizni qoldirsangiz bo'ldi. Shu полуавтомат kirmashinni keyingi videomizda aniqlab o'tamiz. И undan tashqari aniqlangandan so'ng shu yurtdoshimiz, masalan, qaysi bir yurtdoshimizni nasibasini yozilgan bo'lsa, shu utgan yurtdoshimizga, bilasizlar, bizani VIP Texno magazinimizdan xudo xolasa Damas avtomobili, Captiva avtomobili va 50 dana бытовой texnika qo'yilib turibdi. Shu полуавтомат utgan yurtdoshimiz ham xudo xolasa mashina utish imkoniyati beriladi. 4 dana biletingiz yozib beriladi, mutlaqo tekinga, yurtdoshlar. И undan tashqari bizada ma'lumot o'rnida aytib o'tganimiz yaxshi videoni boshidan bizada to'lovlar bo'yicha xohlasangiz VIP Texno magazinimiz Bozorali filialidan kelib turib istalgan bir бытовой texnikani xarid ishlatib turib, agar oldindan sizni to'lov qilish imkoniyatingiz bo'lmasa, bir pasport, bir plastik evazidan xudo xohlasa oldindan bir so'm pulsiz aytilib o'tilib turgan hozir danishtirib o'tadigan aksiyalarimiz qo'shimcha подарки lari bilan xudo xohlasa bir pasport, bir plastik evazidan xudo xohlasa olib ketishlaringiz mumkin bo'ladi. И undan tashqari bizani, masalan, shu videomizni ko'rib, "Umrbek, seni izlab keldim" deysizlarmi, xudo xohlasa VIP Texno magazinimizni tanlatgan mijozlar uchun baraban подарки larimizdan xudo xohlasa bir marta aylantirib, xudo xohlasa o'z подарки ngizni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Bu aytilib o'tiladigan подарки lardan tashqari yana ham bizani tanlatganingiz uchun bu yana ham bir подарки ngiz bo'ladi. И har bir texnikangiz uchun xudo xohlasa avtomobil uchun, ikki dana avtomobil uchun va 50 dana texnika uchun to'rt dana biletingiz обязательно yozib beriladi. И undan tashqari kelib turib xudo xohlasa savdo ishlab bo'lganingizdan so'ng yana klientlarimiz ham tashlab ketgan. Siz ham kelib turib inshorat tashlab turib xudo xohlasa o'z mashinangizni utib olishingiz mumkin bo'ladi, yurtdoshlar. Alasa videoni boshlaymiz, yurtdoshlar. Bu endi сезонный narsa, gullarimiz ham qizib boshladi. Shu sababdan konditsionerlardan boshlaymiz, yurtdoshlar. Konditsionerlar ham ko'rib turganlaringizdek assortiment bo'yicha muammo yo'q. Xudo xohlasa 12lik, 18lik, 24lik, xohlasangiz колонный, xohlasangiz стенной modellaridan topishlaringiz mumkin. VIP Texno magazinimiz Bozorali filialidan. Endi 12liklarimizdan ham eng arzon modellari boshlanishlari hozirgi kunda 4,5 million so'm puldan boshlanadi, yurtdoshlar. 4,5 million so'm puldan boshlangandan qaysi firma deysizlarmi? Artel kompaniyanikini qaraydi, yurtdoshlar. 12lik modelda invertor motor eng past toklaringizda 130 tokingizda ishlab beradi. Ko'chani harorati sovuqlikda -7, issiqlik haroratida esa +45 gradus issiqlikgacha ishlab beradi. Invertor motor экономичный. Shundan boshlanib 12lik modellarimiz boshlanishi 4,5 million so'm puldan boshlanib, to chiqadi, yurtdoshlar, 7,5 million so'mga 12lik modellardan har xil modellardan topishlaringiz mumkin. Brendlar bo'yicha ham Zifler, Rolls, Shivaki, TCL, Artel, Aukma deysizmi, Samsung deysizmi, Magnami, Aukos, Rolls deysizmi? Xohlagan bir мировой brendlaringizdan topishlaringiz mumkin bo'ladi. Bizadan kelgan 12 dan katta bo'lgan 18lik modellarimiz brendlar bo'yicha ham Aukos, Artel, Haier deysizmi, Samsung, LG. Xohlagan bir brendingizdan topishingiz mumkin. Eng arzoni, yurtdoshlar, 5,5 million so'm 18lik konditsionerimiz invertor kompressorda chiqadi. 130 tokingizdan ishlab beradi. -7 +45 gradusga ishlab beradi. 18liklarimiz 5,5 million so'm puldan boshlanib, eng zo'rini olaman desangiz, 9,5 million so'm Vibrani topsangiz bo'ladi. Eng premium качество da и har bir texnikamizda 3 yildan 10 yilga deyin garantiyalari, sinov muddatlari 3 oy davomida sinovdan o'tirib olishingiz mumkin bo'ladi. Har bir texnikangizni siz, masalan, shu narsani oldingiz, o'zini zavod garantiyasi 3 yil, запчастной garantiyasi 3 yil bo'ladi, motor garantiyalari 10 yil bo'ladi. Undan tashqari siz bizani VIP Texno magazinimizni tanlab kelib, ishonch bildirganingiz uchun bemalol bu narsani sinovdan o'tirib olishingiz mumkin. Sababi biza sizga bu narsani tavsiya qilib berganimizdan so'ng garantiyalardan 3 oylik magazin garantiyasi bo'ladi. 90 kun ichida agar bizadan xarid ishlagan texnikangizda заводской defekt yoki muammosi aniqlanadigan bo'lsa, toza narsaga almashtirib beriladi, kafolatlangan garantiyamiz bo'ladi bu, yurtdoshlar. И sizlar ham vaqtlaringizni ko'p olmaymiz. Bizadan kelib turib 12lik, 18lik, 24lik istalgan bir turdagi konditsionerni xarid ishlaysizlar, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, yanında подарка sini ko'rsatib o'tamiz. Ga, Mansurbek. 50 dyumda katta razmer televizoringiz mutlaqo tekinga bo'ladi. Mega firmaniki original mahsulot bo'ladi. Summalar ham berimizdan sotuvda turgan narsa, original narsa, biladigan yeringiz birinchi очередь da o'zini brendi bilan yanadi и ekranlar ham защита ekran bo'ladi. Bu подарка sidan tashqari, Xudo xohlasa, bilasizlar, avtomobil uchun ham 4 dana bileti, undan tashqari bizani tanlab kelganlaringiz uchun barabandan ham aylantirib bir marta, Xudo xohlasa, подарка ngizni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Доставка, установка xizmatlarimiz ham Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo bepul yetkazib berib, доставка, установка xizmatlarimiz ham qilib beriladi. 24 soat ichida qilib beriladi, yurtdoshlar. И undan tashqari yangi aytib o'tganimizdek, to'lovlar bo'yicha ham agar sizga bizani aksiyamiz yoqqan bo'lsa, siz hozir imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, hozir, masalan, to'lov qilish imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, keyingi oyda yoki 2 oydan so'ng, masalan, pul almashtirib turgan bo'lsangiz ham, hozir kelib olishingiz ham mumkin. Sababi bu aksiyalarimiz 5 kun amal qiladi, yurtdoshlar. 5 kun amal qiladi. Bu aksiyalarimiz 5 kundan so'ng yana ham o'zgaradi, yurtdoshlar. Shu sababdan hozir olasangiz bo'lsa, bir pasport, bir plastik bilan kelasizdan 3 oy, 6 oy, 12 oy o'zingizga qulay bo'lgan tarifda, Xudo xohlasa, aytilib turgan qo'shimcha подарка lari, Xudo xohlasa, avtomobil uchun 4 dana bileti bilan xarid ishlab ketsangiz bo'ladi, yurtdoshlar. Endi bu yanında konditsionerdan so'ng turadigan narsa холодильник sezonlarimiz. Холодильник dan, Xudo xohlasa, zo'r aksiyalarni qo'yganmiz и zo'r chegirma narxlarda qo'yganmiz. Bu yerda yana Volna kompaniyalarimiz. Volna brendlari ham eng original brend akar edi. Rossiya brend asosida hozirgi kunda Xitoy bilan O'zbekiston совместно ishlaydi, yurtdoshlar. Yevropa standartlarına javob beradi. Eski narxlari 6,5, 6 million 600 ming so'm puldan sotganmiz, yurtdoshlar. Narxini hozirgi kunda 5 million 350 ming so'm pulga qo'yganmiz, yurtdoshlar. Volna brendiniki. Ishlari ham, litrlar ham katta. Yuqori морозильник, osti холодильник bo'ladi. Aldilar ham ручка li bo'ladi. Ручка larni bemalol qo'yib beriladi. И undan tashqari magazin garantiyalari 3 oylik, запчастной garantiyalari 3 yil, motor garantiyalari 10 yillik garantiyalari amal qiladi. Endi siz bizadan kelib turib katta холодильник, masalan, 5 million so'mdan baland bo'lgan холодильник xarid ishlasangiz, novlara ega bo'lasiz. И men sizga keyin narxlari bilan ham tanishtirib o'taman. Bizadan kelib turib 5 million so'mdan baland bo'lgan istalgan bir холодильник ni xarid ishlaysizlar, brendini farqi yo'q. LG, Samsung deysizmi, Atlant, Zifter, Seventage, xohlagan brendingizdan topishingiz mumkin. Yanında подарка sini men sizlarga кухонный набор i, blenderi, sisokchaniki, термопод i, undan tashqari Tefali, паровой dazmoli, ovqat termosi, qoshiq набор i, pichoq набор i, kapkir набор i. Undan tashqari avtomobillar uchun 4 dana bilet yozib beriladi. Qo'shimchasini barabandan ham bir marta aylantirib подарка ngizni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda qaranglar, yurtdoshlar. Xohlasangiz ham морозильник ostida varianti, xohlasangiz ham морозильник ustida variantlari. No Frost deysizmi, Defrost deysizmi, xohlagan modelingizdan topishingiz mumkin. Brendlar bo'yicha Immer, Lumax, Zifler, Beston deysizmi, Volna deysizmi, Bestonlarni xohlasangiz litri katta variantlar. Xohlasangiz bunday variantlarni морозильник ustida. Keyin shu narsamizni ham sizlarga скидка qo'yib beramiz. Bu brendimiz Vestel brendini qaraydi, yurtdoshlar. Vaqtida narxlari чистый турецкий firma, narxlari 12,5, 13 million so'm puldan sotilgan. Kami 11 million 800 ming so'm puldan sotilgan, yurtdoshlar. Narxini men sizlarga 9 million 800 ming so'm pul aytib beraman, yurtdoshlar. 9 million 800 ming so'm pulning ichida siz yanında 4 million so'mlik подарка sine ega bo'lasiz. Undan tashqari avtomobil uchun 4 dana biletga ega bo'lasiz. Barabandan aylantirib televizor yutish imkoniyatiga ham ega bo'lasiz, yurtdoshlar. Доставка, установка xizmatlarimiz mutlaqo bepul qilib beriladi. И sizni hozir to'lov qilish imkoniyatingiz bo'lmasa, bir pasport, bir plastik bilan kelib turib, Xudo xohlasa, 3 oy, 6 oy, 12 oydan ham bo'lib to'lashingiz ham mumkin bo'ladi, yurtdoshlar. Endi ko'rib turganlaringizdek, выбор larimiz ko'p. Kelib turib bemalol VIP Texno magazinimiz Bozor 50 filialidan qo'yib qo'yiladi bu aksiyalarimiz, xudo xohlasa. Kelib turib shu aksiyalarimiz bilan xarid ishlab kelsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Endi bu yanimizda to'y aytaman, manga kirmashin kerak degan yurtdoshlarimiz ham kirmashinlar ham zo'r aksiyasini qo'yib beramiz и zo'r narxlarda, zo'r aksiyasi, подарки larni ham zo'ridan qilib beramiz, xudo xohlasa. Bu yerda brendlar bo'yicha LG, Samsung, Magnadismi, 7Hmi, Rulusmi, Hisense, Beston, Aiwa firmalar, Lumax, Zifler, Premier, Beriosa, TCL, xohlagan bir eng мировой brendlardan topishingiz mumkin, yurtdoshlar. Narxlari bo'yicha ham 6 kiloluk modellarimiz narxlari hozirgi kunda boshlanishi 2,5 million so'm puldan boshlanadi, yurtdoshlar. 2,5 million so'mdan tortib to 5,5 million so'mga deyin 6 kiloluklarimizni xohlagan brendingizdan topishingiz mumkin. И siz bizdan kelib turib eng arzonini olganingizdan 2,5 million so'mlikini olsangiz ham, 3 million so'mlikini olsangiz ham, 4 million so'mlikini olishingiz ham o'zingizni xohishingizda. Nechik variantidan desangiz, tavsiya qilib berish bizdan bo'ladi. Istalgan bir avtomat kir mashinani xarid etsanglar, yurtdoshlar, yanında men sizlarga qo'shib beradigan подарки m gaz plitani zo'ridan qilib beriladi, yurtdoshlar. И shu videoni men Umrbek, men to'ychiman, men seni shu kanalingdan ko'rib keldim, VIP Texnodan seni izlab keldim desalar ham, yanında mana to'y onasini yanında sizlarga mendan пылесос i mutlaqo tekinga qilib beriladi. Undan tashqari avtomobillar uchun 4 dona biletingiz, доставка, установка xizmatlari ham mutlaqo bepul qilib beriladi. Undan tashqari siz to'lov qilish imkoniyatingiz bo'lmasa, bu texnikalarimizdan bir pasport, bir plastik evazini ham 3 oy, 6 oy, 12 oydan ham bo'lib-bo'lib to'lashingiz mumkin bo'ladi. Yanında bo'lib to'lay oladigan bo'lsangiz ham, shu подарки lar mutlaqo tekinga qilib beriladi, yurtdoshlar. Endi siz yo'q, meni uyimda gaz plitam bor desangiz, yanında xohlasangiz холодильник ni zo'ridan Ferre brendidan mutlaqo tekinga холодильник qo'shib beriladi, yurtdoshlar. Bizadan kelib turib istalgan bir avtomat mashina xarid etsanglar, yanında xohlasangiz bir dona холодильник i, xohlasangiz gaz plitasi, Umrbek seni izlab keldim desangiz, bir dona пылесос ham mutlaqo tekinga qilib beriladi, yurtdoshlar. Agar yo'q, men bu narsalarim uyimda bor, men qiz chiqarajakman yoki masalan to'y etajakman desangiz, to'y набор larimizdan xudo xohlasa bu yerda подарки larimizdan o'zingiz saylab olib, masalan ko'nglingizga yoqqan narsani shu narsalarni summasida xudo xohlasa saylab olishingiz mumkin bo'ladi, yurtdoshlar. Nima deydi, qo'lingizdan tutilmaydi, o'zingizni ko'nglingizda endi darajada xudo xohlasa narsalarni topishingiz mumkin. Faqat VIP Texnodan, xudo xohlasa. Endi bu yanimizda средний холодильник larimiz ham bor, yurtdoshlar. Kichkina холодильник larimiz ham boshlanishi 2,5 million so'm puldan boshlanib, to chiqib 4,5 million so'mga deyin средний размер larimiz bor. Endi bizadan kelib turib kichkina холодильник, eng kichkina masalan холодильник imizni olsangiz ham bo'yi 1,5 metrlik bo'yda bo'ladi. Narxi 2,5 million so'm pul bo'ladi. Siz bizadan kelib turib 2,5 million so'mlik холодильник ni xarid etishgan bo'lsangiz ham, yanında bir dona zo'ridan mikrovolnovniy pechi mutlaqo tekinga qilib beriladi. 2 dona avtomobil uchun 4 dona biletingiz yozib beriladi. И to'lov bo'yicha xohlasangiz bir pasport evazini ham bir pasport, bir plastik evazini ham 3 oy, 6 oy, 12 oydan ham bo'lib-bo'lib to'lay ham xarid ishlasangiz bo'ladi. Bu подарки miz bir dona mikrovolnovniy pechimizdan tashqari bizlarni tanlab kelganingiz uchun barabandan ham aylantirib turib, xudo xohlasa yana bir подарки ngizni olib ketishingiz mumkin bo'ladi, xudo xohlasa. Meningdek takliflar faqat VIP Texnodan bo'ladi, xudo xohlasa. Endi bu yanında пылесос larimizni ham ko'rsatib o'tdik. Пылесос larimizdan narxlari 750 ming so'm puldan boshlanadi, yurtdoshlar. Eng arzon 750 ming so'm puldan boshlanadi. Bankeli variantini qaraydi. Magna brendiniki 750 ming so'mdan tortib to 2 million so'mga deyin har xil brendidan bor. Lumax, Zifler, Beston, Samsung deysizmi, Monix deysizmi, Magna, Ferre, har xil brenddan topishingiz mumkin. Narxlari 700 ming so'mdan 2,5 million so'mga deyin выбор lari bor. Xohlasangiz menda chalakli variantlar ham bor. Men katta joylarga, и masalan katta proyektlar olaman desangiz, xohlasangiz menda chalakli variantlarimiz ham bor. Narxlari 750 ming so'm puldan boshlanib, eng zo'rini olaman desangiz 1 million 800 ming so'mga deyin выбор lari bor. Endi bu yoq tarafimizda духовка larimiz. Духовка lar ham eng arzoni 450 ming so'm puldan boshlanib, 450 dan eng zo'rini olaman desangiz 1,5 million so'mga deyin topishingiz mumkin. Brendlar bo'yicha Magna, Zifler, Ferre deysizmi, Lumax deysizmi, Ideal deysizmi, xohlagan brendingizdan topishingiz mumkin bo'ladi, yurtdoshlar. Endi bizlardan kelib turib bu texnikalarni, masalan kichkina texnika-ku, bulardan shu aksiyalarning amal qiladimi desangiz, avang, albatta. Avtomobillar uchun xudo xohlasa 4 tanadan biletingiz, agar siz bir dona пылесос ni xarid etishgan bo'lsangiz ham, avtomobil uchun 4 dona biletingiz mutlaqo tekinga yozib beriladi, xudo xohlasa, yurtdoshlar. Endi bu yoq tarafimizda televizorlarimizdan zo'r aksiya qo'yganmiz. Bizlardan kelib turib 43 dyumda televizor xarid etishgan bo'lsangiz, narxlari eng arzoni 2 million so'mdan tortib, eng zo'rini premiumini olaman desangiz 4 million so'mga deyin выбор imiz bor. Brendlar bo'yicha ham Goldstar, Koning, Skyworth, Monix, Artel, Samsung, undan tashqari brend firmalar. TCL firmalar, Lumax deysizmi, Samsung deysizmi, LG mi, xohlagan turidan topishingiz mumkin. Bizadan kelib turib istalgan bir 43 razmerda televizor xarid etishsiz, 32 lik televizori mutlaqo tekinga qilib beriladi, yurtdoshlar. Bu televizorimiz ham smart Android original televizor bo'ladi. Bundan tashqari avtomobil uchun, xudo xohlasa, 4 dana bileti и to'lovlar bo'yicha hozir imkoniyatim yo'q desangiz, bir pasport, bir plastik o'zini ham 3 oydan 12 oydan ham bo'lib to'lashingiz mumkin bo'ladi, yurtdoshlar. Endi 43 dan katta bo'lgan 50 dyumda katta razmer televizorlarimiz ham bor. 43 lik, 50 lik televizorlarimiz ham narxlari boshlanishi bu yerda yana narxlari eski baholari shu Mytech brendlariniki 50 dyumda smart Android televizor bo'ladi. Narxi vaqtida sotilgani 4,5 million so'm puldan sotilgan, yurtdoshlar. Bizani VIP Texno magazinimizni, VIP Texno kanalimizni подписчиклari uchun narxini sindirib beramiz. 3 million 200 ming so'm pulga xarid etsangiz bo'ladi. Eng arzon 3 million 200 ming so'm puldan xarid etishib, to chiqadi 5,5 million so'mga deyin выбор larni topsangiz bo'ladi. Bizadan kelib turib 50 dyumda xohlagan bir turdagi televizorni xarid etsangizlar, yanında sizlarga zo'ridan духовка si, паровой generatori, соковыжималка si, undan tashqari чоппер i, siz сок chaynaki, Tefali ovqat termasangiz, kasa набор ingiz, undan tashqari pichoq набор ingiz, undan tashqari kronshtengiz, anten kabelingiz, доставка установка xizmatlaringiz обязательно avtomobil uchun 2 dana, avtomobil uchun 4 dana biletingiz mutlaqo tekinga yanında qo'shib beriladi. Bizlarni tanlatganingiz uchun обязательно har bir texnikangiz uchun barabandan bir marta aylantirib, подарка ngizni olib ketishingiz mumkin bo'ladi, yurtdoshlar. Endi 50 dan katta bo'lgan 55 dyumlik televizorlarimiz bu yerda. 55 lik televizorlarimiz narxlari, hozirgi kunda 55 lik televizorlarimiz narxlari boshlanishi eski baholari 5,5 million so'm puldan boshlanadi, yurtdoshlar. Bizlarning подписчик larimizga, VIP Texno magazinimizni, VIP Texno kanalimizni подписчик lari uchun narxini sindirib beramiz bulardan. Avax firmani 55 dyumda Smart Android Webus управления da narxi vaqtida 6,5 million so'm pul sotilgan. Narxini, yurtdoshlar, shu televizorimizni 4 million 800 ming so'm pulga xarid etsangiz bo'ladi. 4 million 800 dan 7,5 million so'mga deyin 55 dyumda xohlagan brendingizdan topishingiz mumkin. Istalgan bir 55 dyumlik televizorni xarid etsangizlar, yurtdoshlar, yanında mutlaqo tekinni 43 lik razmerida smart original televizorni yanında qo'shib olsangiz bo'ladi. Bundan tashqari 2 dana avtomobil uchun 4 dana biletingiz, kronshtengiz, antenangiz, kabelingiz, доставка установка xizmatlari ham mutlaqo tekinga qilib beriladi. Bular ham yangi aytganimizdek muddat to'lov olmasangiz da bo'ladi. Bir pasport, bir plastik evazini 3 oy, 6 oy, 12 oydan ham bo'lib bo'lib to'lashingiz mumkin bo'ladi, xudo xohlasa. Endi bu yoqda 55 dan katta bo'lgan 65 dyumlik televizorlarimiz har xil brendidan bor. Bu yoqqa o'tmay, Zurbek. Bu yoqdan ko'rsatib beramiz. 65 lik televizorlarimiz bu yerda brendlar bo'yicha TCL brendi, Volto brendi, undan tashqari TCLni Xitoy variantlarini qaraydi. Hisense brendi, Toshiba deysizmi, LGmi, Lumaxmi, Rulusmi, Immermi, Ziflermi, xohlagan brendidan topishingiz mumkin. 65 liklarimiz ham eng arzon hozirgi kunda 6,5 million so'm puldan boshlanib, yurtdoshlar, eng premium качество da chiqadigan modellari narxlari 9,5 million so'm puldan chiqadi, yurtdoshlar. Istalgan bir 65 lik televizorni xarid etishingizlar, yurtdoshlar. Bu 1+1 aksiyamizdan biza chiqarganmiz. Hozirgi kunga to'g'risi men 1+1 aksiyani ko'rmadim. Shu sababdan bizadan kelib turib bir dana 65 lik televizor xarid etishingizlar, 50 dyumlik yanında smart original televizori, ish televizorimiz mutlaqo tekinga qilib beriladi, yurtdoshlar. Undan tashqari доставка установка xizmatlari, bu подарка sidan tashqari 2 dana avtomobil uchun 4 dana mashin biletingiz, доставка установка xizmatlaringiz bizani tanlatganingiz uchun обязательно barabandan to'lab yana bir подарка ngizni olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Endi men yo'q, 65 emas, 75 dyumda televizor olishim kerak desak, 75 liklarimiz ham har xil brendlardan bor. Eng arzoni narxlari 7,5 million so'm puldan boshlanadi, yurtdoshlar. 7,5 million so'm puldan boshlanib, to chiqadi 15 million so'mga deyin выбор larimiz bor. Istalgan bir 75 lik televizor xarid etishingizlar, yurtdoshlar, banana, xudo xohlasa, mana narsani sezoni, сезонный narsani mutlaqo tekinga konditsioner, bizadan kelib turib 75 dyumda televizor xarid etishdan, yurtdoshlar, mutlaqo tekinga konditsioneri qo'shib beriladi. Undan tashqari, Umrbek, insho aksiyangga men seni VIP Texno kanalingdan ko'rib keldim, seni izlab keldim deysizmi? Konditsioneringizni ham yetkazib, доставка установка xizmatlari kronshtenlari bilan yetkazib, доставка установка larni ham qilib beriladi. 2 dana avtomobil uchun 4 dana biletingiz ham mutlaqo tekinga yanında qo'shib beriladi, yurtdoshlar. И undan tashqari bu aksiyalarimiz yoqqan bo'lsa, hozir imkoniyatingiz bo'lmasa, bir pasport, bir plastik evazini ham 3 oy, 6 oy, 12 oydan ham, xudo xohlasa, mutlaqo tekinga yanında qo'shib olsangiz bo'ladi. Shu aytilib turgan подарка larimiz bilan, xudo xohlasa. Endi, yurtdoshlar, ko'p narsalarimizga qisqacha bo'lsam ma'lumot berib o'tdik degan umiddaman. Agar kamis kumisi bo'ladigan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Xudo xohlasa, bu aksiyalarimiz yoqqan bo'lsa,. Layklarni bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib qo'ysangiz, xudo xohlasa keyingi videomizdan eshitib, полуавтомат kirmashinamizni, 7 kiralik kirmashinamizni mutlaqo tekinga sizlarga shunday taqdim etamiz, xudo xohlasa. Ekranda telefon nomerlar qoldiriladi. Bemalol siz Xorazmdan yoki Nukus tarafdan yoki viloyatdan yo'lga chiqqan bo'lsangiz, bemalol ekranda qoldirilgan nomerlarga bemalol murojaat etib, onlayn savdo ishlasangiz ham bo'ladi. Agar uzoq yo'ldan kelayotgan bo'lsangiz, bemalol telefon etib turib, lokatsiya ham tashlatib olsangiz bo'ladi, yurtdoshlar. Hammangizni VIP Texno magazinimizga kutib qolamiz. Xudo xohlasa shunday zo'r zo'r aksiyalar bilan xudo xohlasa chiqishni xudo xohlasa biza qo'yib berishda davom etamiz. Endi mehnatimizni qadrlab turib, bir layklarni bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib qo'ysangiz, keyingi videolarda bundan ham zo'r xudo xohlasa aksiyalarni qo'yib berishda biza xudo xohlasa va'da qilamiz, xudo xohlasa. Hammangizga rahmat. Hammangizni VIP Texno magazinimiz Bozor 50 filialida insho aksiyalarimizdan kutib qolamiz, xudo xohlasa.